xuddi shu tezlikdan o'tganingizdan keyin mana shu joyga boriladi. Balli sistema aktual holatga chiqarligi uchun bitta qisqacha ma'lumot bermoqchiman yana. Albatta manfaatli bo'lsa hammaga, avvalambor o'zimga. Bilasizlar, mana bu belgi 100 soatiga tezlikdan oshmaslik kerak. Oshsa radar bor, radarga tushsangiz bal to'planadi. Bal to'plangandan keyin pravorishon bo'ladi. Pravorishon bo'lgandan keyin bilasizlar, haydash huquqiga ega bo'la olmaysizlar. Agar mana shu tezlikdan yuqori yurilursa, borib boradigan joyimiz bir umrli rishon bo'ladigan, bir umrli rishon bo'ladigan joy mana bu joy bo'ladi. Xuddi shu tezlikdan o'tganingizdan keyin mana shu joyga boriladi. Mana shu joyga borishlik hammamizni peshonamizda bor. Endi negativchilar albatta yozadi bunga, ajali yetgan o'ladi deb. Пожалуйста, o'laveringlar. Hamma o'ladi, biz ham o'lamiz. Lekin kimnidir o'limiga sabab bo'lishimiz kerak emas u. Xo'p, biz temir ichida o'tiribmiz. Ustozimning bitta gaplari bor edi-da, har qanaqangi xavfsiz bo'lgan mashina 100 tezlikdan oshganingdan keyin o'z xavfsizligini yo'qota boshlaydi deganlar. Shunaqa avtohalokat holati yoki bir qanaqadir bu tezlikdagi bo'ladigan holatlar bu hech narsa emas. Siz o'zingiz bilan yana kimnidir olib ketishingiz yoki kimnidir o'sha o'limiga, taqdiriga sababchi bo'lib qolishingiz bu ayanchli albatta. Men nima uchun bu gaplarni gapiryapman? Men o'zimni yaqinlarimni yo'qotganman. Juda yaxshi do'stlarim bor edi, Alloh rahmat qilsin. Haqiqatda tez yurishardi. Taqdir ekan o'tib ketishdi.